Assalomu alaykum, yurtdoshlar, YouTube, Instagram подписчик lari. Mana ko'ring, yangi tikilgan telpaklarimni обзор ini qilib beraman. Ko'ring. Mana 2,5 million turadi. Zo'ridan kiyaman deganlarman. 3 million turadi. Bu ham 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 3 million turadi, kumush gulli. Mana bu 2,5 million turadi. Kepka 2 million turadi. Kimga kerak bo'lsa, ulgurib qoling. Hamma yerga доставка miz bor, pochta orqali taksilar bilan chiqarib yuboraveraman. Kartaga pulni tashlaysizlar, chiqarib yuboraman. Musofirda yurganlar, dadangizga подарка qilaman desangizlar, telefonim 93lik 466 81 87, O'ktam aka deb murojaat qilaverasizlar. Hamma yerga доставка chiqarib yuboraman. Ko'ring, telpaklarim zo'r, bir-biridan chiroyli, bir-biridan chiroyli, ko'ring. Hamma yerga доставка m bor. Kepka desangiz, kepkam bor. Norka telpaklarim, mana ko'ring, norka telpaklarim bor. Norka telpaklarimni o'zim tikib qo'yibman. Buni kuya yemaydi, обработка qilib qo'yibman. Ham to'zmaydi. Mana bu yerdan to'zmaydi. Специальный o'zini surtadigan nimasi bor. Olsangiz mendan bir 20 yil kiyasizlar. To'zmaydi. Terisi to'zmaydi. Обработка qilingan, kuya tushmaydi, qo'nmaydi. Kuya qo'nsa o'lib qoladi bunga. Qo'nsa zaharlangan. O'zi специальный nimasi bor. Terini shu bilan обработка qilib qo'yibman. Ko'ring. Kimga antik telpaklar, sur telpaklar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Ko'ring telpaklarimni, bir-biridan chiroyli. E'tiborlaringiz uchun rahmat, telefon qilaverasizlar.